Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Bu video Iron shohi va uning haramidan olingan 15 ta rasmlar haqida. Haram Yevropaliklar ko'z o'ngida 1001 kecha arab ertaklaridagidek yosh va go'zal ayollar yashaydigan dargoh sifatida namoyon bo'ladi. Ayni paytda Ironda 19-chi asr oxirida hukmronlik qilgan Nosir ad-Din shoh Hajar haramidan olingan suratlar oddiy stereotiplarni ortda qoldiradi. Nosir ad-Din Shoh Hajar Iranning 4-chi shohi bo'lib, 1848 yilda hukmronlikni qo'lga kiritgan va 47 yil mobaynida mamlakatni boshqargan. Uning hukmronligi Iranning 3000 yillik tarixida eng uzoq hukmronlik davri bo'lgan. Birinchi rasm Shoh Hajar haramning baxtli egasi. Tarixchilarning fikriga ko'ra, Nosir ad-Din Shoh Hajar o'z davrida juda o'qimishli bo'lgan va ishratparastligi bilan mashhur bo'lgan. U shunchalik ishratga berilib ketganki, natijada yaqinlarining noroziligiga uchragan. Ikkinchi rasm. Ad-Din Shoh Hajar va fotograf Sevriyogin fotosyomkadan oldin. Shoh Hajarning eng katta ixtiroslaridan biri surat bo'lgan. U bolaligidan suratga tushishni yoqtirgan. Taxtga o'tirishi bilanoq birinchi bo'lib saroyda fotostudiya ochishga qaror qilgan. 1870 yilda Tehronda rus fotograf Anton Sevriyogin o'zining ateliyesini ochadi va u Iron shohining birinchi fotografiga aylanadi. Sevriyogin Ironning fotoyilnomasini yaratgan va xizmatlari uchun faxriy unvon bilan taqdirlangan. 3-chi rasm Guliston saroyiga asosiy kirish qismi. Rus fotograf shohning o'zini, uning erkak qarindoshlari va xizmatkorlarini suratga olishi mumkin edi. Fotolar ishqibozi Hajar esa haramni suratga olish huquqini o'zida qoldirgan. Tarixchilarning fikriga ko'ra, u yerda 100 ga yaqin kanizaklar yashagan. 4-chi rasm semizlik go'zallikning asosiy mezoni. Nosir ad-Din Shoh suratlarini saroyidagi laboratoriyada o'zi chop etgan va ularni Guliston saroyida atlas albomlarda saqlagan. Guliston saroyi hozirda muzeyga aylantirilgan. 5-chi rasmda tengi yo'q Anis al-Doleh, shohning eng sevimli ayoli, o'ng tarafdagisi. Kanizaklarning g'ayriodatiy suratlari qadimda Shia qonunlariga ko'ra odamlarning yuzi, ayniqsa ayollarning yuzini suratga olish man qilingan. Faqatgina mamlakatdagi qudratli insongina bu qonunni buza olgan. 6-chi rasmda Anis al-Doleh yoki davlatning samimiy do'sti. 7-chi rasmda tengi yo'q Anis al-Doleh o'tiribdi. Suratdagi ayol haramdagi hayot haqidagi umumiy tasavvur uchun kurashadi. Shohning ayollari o'z davri uchun juda zamonaviy va o'ziga ishongan bo'lishgan. Ular fotoapparat obyektiga noz qarashma qilmasdan, uyalmasdan xotirjam qarashgan. 8-chi rasmda Nosir ad-Din Shoh haramidagi ba'zi ayollar bilan. Haramda ayollar orasida do'stona munosabatlar bo'lgan desa ham bo'ladi. Ba'zi suratlarda sayrdagi ayollar guruhi tasvirlangan. 9-chi rasmda esa haram piknikda. 10-chi rasmda haramda yashovchi ayollar ozg'in bo'lmagan. Ushbu suratlardan Iron shohining didini bilib olsa bo'ladi. Barcha ayollar semiz, qalin o'sgan qoshlar va hatto mo'ylovlarni ko'rish mumkin. Ko'rinib turibdiki, ayollar ochlikdan aziyat chekmagan, jismoniy ishlar bilan shug'ullanmagan. Ekspertlarning aytishicha, Guliston kolleksiyasida yalang'och suratlar ham bo'lgan, lekin ular yaxshilab berkitilgan. 11-chi rasmda yosh kanizak Kalyan bilan. 12-chi rasmga qaraydigan bo'lsak, haramdagi ko'p kanizaklarning suratlarida ular balerinalarning pachkasi kabi kalta xurpaygan yubkalarda bo'lishgan va bu tasodif emas. 13-chi rasm. Bilamizki, 1873 yilda Nosir ad-Din Shoh Aleksandr II taklifi bilan Sankt-Peterburgga borgan va baletni tomosha qilgan. Afsonalarga ko'ra, u rus raqqosalariga shu qadar maftun bo'lganki, o'z ayollari uchun ham shaliteh joriy qilgan. Shaliteh bu kalta xurpaygan yubka. To'g'risi, kanizaklar musulmonlar ro'mollarini faqat kamera oldida rad qilishlari mumkin edi. Biroq bu faqatgina bir afsona bo'lishi mumkin. 14-chi rasmda haram ayollari balet pachkalarida. Suratlardagi haqiqatdan ham ayollar. Ular hozir ko'pchilik o'ylashi mumkin bo'lgan germafrodit yoki erkaklar emas. So'zsiz bundaylar ham haramda bo'lgan. Lekin ularni sir tutishgan. Chunki Qur'on bunday narsalarni yoqtirmaydi. Go'zallikka kelsak,
Barchamiz bilamizki, hammaning didi har xil. O'sish xususiyatiga kelsak, sharq ayollari uchun bu xos. Lekin haram egasi mo'ylovli ayollarni yoqtirganini ham cheklab o'tmaslik lozim. O'sha davrda o'sib ketgan qoshlar urfda bo'lgan. Semizlik esa go'zallik mezoni bo'lgan. Haramdagi ayollarga ataylab ko'p ovqat berishgan va harakat qilishlariga yo'l qo'yishmagan. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.